Qo'limda iPhone 16 turibdi. Uni mana bu korobkadan unbox qilib oldim. Buni ham unboxing ko'rsatayotmayman, chunki bu juda ham qiziq emas. Chunki bu qutining ichidan shunchaki mana bu iPhone 16 hamda USB Type-C ga USB Type-C lik kabel chiqadi xolos. Demak, bu galgi videomizda biz aynan mana shu iPhone 16 smartfoni haqida gaplashib o'tamiz. Bu puliga arziydimi? Hozirgi vaqtda buni sotib olsa bo'ladimi yoki yo'q degan savollarga va bu smartfon kimlar uchun degan savolga albatta mana shu videomizda demak gaplashib o'tamiz. Birinchi o'rinda keling gaplashib o'tadigan narsamiz bu uning dizayni bo'ladi, chunki unboxing haqida allaqachon gaplashib o'tdik, juda ham zerikarli. Dizayniga e'tibor berganda birinchi o'rinda buning ko'rinadigan farqli jihati uning kameralari vertikal shaklda joylashgani hamda unda ikkita kamera borligi, ya'ni Prolardan shundan farq qiladi. Hamda bu kameralar nisbatan ancha bo'rtib chiqqan hamda kamera yon tomonlar ko'rib turganingizdek nisbatan o'tkirroq rangda bo'ladi. Masalan, qora rangda bo'ladigan bo'lsa, o'tkirroq qora rangda bo'ladi. Hamda orqa tarafi bu ham anaqa matviga o'xshab ketadi. Bundoq ushlaganingizda u o'zi matvi, ya'ni anaqa barmoq izi qolmaydi. Shu sababli juda ham yaxshi. Hamda o'zi umuman iPhone 16 lar qanaqa ranglarda keladi deydigan bo'lsangiz, bular oq, qora, pushti, yashil va ko'k ranglarda keladi. Men aynan qorasini sotib olganman. Bu qora chunki universal, ayniqsa erkak kishilarga yoki yosh kattaroq kishilarga sotib oladigan bo'lsangiz, sovg'a sifatida aynan qora rangi o'ta chiroyli ranglardan biri hisoblanadi. Bunda aynan iPhone 16 ning yon chetlari bu alyuminiy hisoblanadi, ya'ni titanium emas. Bu yon cheti deganda faqat mana shu yon chet ramkalari. Uning old qismi oyna bo'lgandek, orqa qismi ham aslida oyna hisoblanadi. Bundan tashqari uning oynasi aynan keramik shield, ya'ni keramik himoyaga ega bo'lgan oyna hisoblanadi. Anchagina mustahkam oyna, hech qanaqa muammo sezmadim. Bundan tashqari uning yon chetida, ya'ni chap yon chetida ovozini past baland qiladiganning tepa qismida action button mavjud, ya'ni 16 seriyasida barchasida action va anaqa tugmalari mavjudligini ko'rishingiz mumkin. Hamda uning o'ng yon chetida, demak, smartfonni o'chirib yoquvchi tugmadan tashqari pastki qismida eng asosiy iPhone 16 larda yangi kiritilgan bu kamera kontrol tugmasi hisoblanadi. O'zi umuman olganda bu kamera kontrol tugmasi haqida o'ta ko'p gapirish shart emas. Rosa hype qildi Apple kompaniyasi bu smartfonni kamera kontrolini, lekin ochig'ini aytganda bu kamera kontrol anchagina noqulay hisoblanadi. Ishlatayotgan vaqtingizda bir qancha noqulayliklari bor. Chunki uni ishlatguncha birozgina bosishni aniq bilishingiz kerak, qattiqroq bosish yoki nisbatan yumshoqroq bosish. Bundan tashqari uni ishlatayotganda faqatgina mana bunaqa gorizontal shaklda ishlatishingiz mumkin. Vertikal shaklda ishlatadigan bo'lsangiz, uni ishlatish anchagina qiyin ochig'ini aytganda. Shu sababli hali kamerada ham kelganda gapirib o'taman, lekin kamera kontrol tugmasi bu qanaqadir yangicha sensatsiya emas aslida. Xo'sh, dizayni unaqa yangi dizayn deb bo'lmaydi, shunchaki kamerasi o'zgarish jihatdan birozgina yangi dizaynga ega bu smartfon. Endi undan keyingi asosiy jihati bu albatta ekraniga e'tibor beradigan bo'lsak, bu smartfonning ekrani 6.1 dyuymga ega hamda bu OLED display hisoblanadi. Bu LTPO emas, ya'ni bu degani bu 120 Hz ga ega emas, bu hozir ham demak 60 Hz ga ega. Albatta bu ko'pchilikni jig'iga tegadi. Men o'zim ham yoqtirmayman, nimaga uchun haligacha 60 Hz lik bu smartfon qimmatgina smartfon deb. Lekin endi nima deysiz? Odatda bu ko'pchilik uchun uncha muhim emas, ayniqsa yoshi kattaroq odamlar uchun. Lekin albatta 120 Hz bo'lsa bu juda ham yaxshi bo'lardi. Ekranning yorug'ligi esa 1000 nitsdan 2000 nitsgacha boradi. Bu juda ham yaxshi, ya'ni odatiy holatda uy ichida 1000 nits bo'ladigan bo'lsa, ko'chada quyoshda bu 2000 nitsgacha buni yorug'ligi boradi. Hamda uning oldida albatta o'sha Dynamic Island bor. iPhone 15 lardan buyon barcha iPhone larda demak Dynamic Island qo'yilgan, hech qanaqa notch emas. Va xo'sh, anaqa ekranda shunaqa, ekran juda ham yaxshi ekranlardan biri hisoblanadi. 60 Hz ligini hisobga olmasa. Kameraga keladigan bo'lsak, kamerada ko'rib turganingizdek orqadagi ikkita kameraning tepa qismi bu 12 megapiksellik ultra wide kamerasi hisoblanadi hamda asosiy kamerasi bu 48 megapiksel hisoblanadi. Undan tashqari uning old kamerasi 12 megapiksellik selfie kameraga ham ega. Ekranlarning yon tomonida ko'rib turganingizdek o'zining fonar, ya'ni spishkasi ham mavjud. Bu aynan qanaqa formatlarda oladi deydigan bo'lsak, asosiy
qo'yilgan formatlari bu 0.5x, 1x hamda 2x formatda rasmga oladi. Bu degani undan uzoqroq, ya'ni 10x da ola olmaysiz degani emas, lekin umumiy formatda aytib o'tyapman. Demak, 0.5x da ham, 1x da ham, 2x da ham bunda rasmga, videoga olishingiz mumkin hisoblanadi. Bu ham demak 4K 60 fps gacha videoga ola oladi bu anaqa kamera. Hamda kamerani yana bir juda yaxshi funksiyalardan biri bu makro kamerasi ham bor. Bu degani rasmlarni o'ta yaqindan juda ham chiroyli shaklda olishingiz mumkin. Hamda bu kameralarni menga o'ta yoqqan jihati 16 larda qo'shilgan audio mix funksiyasi bo'ldi. Audio mix bu ovozni shovqinli bo'ladigan bo'lsa, o'zingizga qaratib kelayotgan holatda bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Umuman olganda rasm va videolarni men sizga hozir keltirib o'taman. Audio mix orqali to'g'rilangan variantlarni ham, odatiy holatlarni ham mana shu videolar orqali ko'rib olishingiz mumkin. Mana men hozir iPhone 16 ni 4K 60 fps da old selfie kamerasida videoga olyapman. Atrof shovqin ko'rib turganlaringizlarda, chunki yo'l bo'yidamiz. Endi men aynan mana shuni shunday holatda qoldiraman. Hamda mana endi men audio mix orqali ovozi to'g'rilangan, ya'ni nisbatan ovozi yaxshilangan variantdagisini ham qo'yib qoldiryapman. Hech qanaqa montaj qilmasdan, chunki men tepadan quyosh kelganda har xil o'zgarishlari hammasini qo'yib boryapman. Bu demak old kamerani ko'rsatib o'tdim hozir iPhone 16 nikini. Mana endi esa iPhone 16 ni orqa, ya'ni asosiy kamerasida 4K 60 fps da videoga olyapman. Mana bu esa bu audio mixda ovozi to'g'rilangan varianti hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, unaqasida ham, bunaqasiga ham olib ko'rsatdim. Hozir aynan mana shu iPhone 16 ni orqa kamerasida 208 60 fps da mana shunaqa yurayotgan vaqtda qimirlamaydigan videoni ko'rsatib o'taman. Mana bu esa aynan iPhone 16 ni orqa asosiy kamerasida 208K 60 fps da qimirlashi, ya'ni atrofdagi qimirlamaydigan shaklda keltirilgani hamda hozir esa audio mixda ovozi to'g'rilangan versiyasi. Ko'rib turganingizdek, mana shunaqa qilib yoqadigan bo'lsangiz, qo'lingizda ushlab ketayotgan bo'lsangiz, qimirlamasdan mana shu sifatda sizni videoga ola oladi mana shu kamera orqali. Bu yerda esa rasmlarni asosiy kameralar orqali 0.5x da, bu esa 1x da va 2x da tushirilgan variantlari hisoblanadi. Mana bu esa selfie kamerada tushirilgan rasm. Bu kengaytirilgan selfie kamerada tushirilgan rasm. Umuman olganda iPhone 16 ham juda ham yaxshi kameralarga ega. Bemalol maza qilib mobilograflar ham aynan mana shu smartfonni kamera sifatida ishlata olishadi. Ya'ni kamera sifatida yomon kamera deya olmaymiz bu iPhone 16 larni ham. Kamera kontrol tugmasiga keladigan bo'lsak, bu haqida boya kirish qismida aytib o'tdim. Ko'pchilik uchun foydasiz tugmalardan biri, keyinchalik yo'q qilib yuborsa ham ajablanmayman Apple kompaniyasi, chunki asosan 90% odam bundan foydalanmasa kerak. Kamdan-kam holatda faqatgina kamerani ochish uchun, tezkor ochish uchun ishlatishi mumkin xolos. Boshqa vaqtlarda bu tugmani deyarli hech kim ishlatmaydi deb o'ylayman. Balkim vaqt o'tib kimlardir o'rganib keyin ishlatar, lekin hozircha men unaqa katta foydasini sezmadim. Endi ishlash tezligiga keladigan bo'lsak, bu smartfon 8 GB tezkor hamda 128 GB doimiy xotiradan boshlanadi. Hamda 512 GB gacha variantlarini topishingiz mumkin doimiy xotiraligini. 8 GB ligi bu juda ham yaxshi, chunki aynan mana shu iPhone 16 da ham, 16 Pro Max da ham 8 GB lik RAM ishlatilgan, chunki bu aynan Apple Intelligence uchun ishlatilgan, lekin ochiqni aytganda Apple Intelligence umuman gapirib o'tirishga hojat mavjud emas, chunki o'zini oqlamadi, lekin 8 GB ligi bu juda ham yaxshi. Hamda bu smartfonning ichida 3 nanometrlik Apple'ning A18 protsessori qo'yilgan. 18 Pro emas, A18 protsessori, lekin bu protsessor ham juda kuchli. Misol uchun, aynan hozirgi vaqtda Androidlarda eng kuchli hisoblanuvchi Snapdragon 8 4-avlod yoki Snapdragon 8 Elite protsessori bilan taqqoslanganini ko'radigan bo'lsak, AnTuTu'da aynan Snapdragon 32% gacha bundan kuchliligini ko'rishingiz mumkin. Lekin Geekbench'larda e'tibor beradigan bo'lsak, A18 protsessori Snapdragon 8 Elite dan demak single core da 53% gacha, multi core da 16% gacha kuchliroqligini ko'rishimiz mumkin. Bu degani aynan mana bu smartfonni siz sotib olib, bemalol xohlagandek ishlatishingiz mumkin. Kerakli barcha ishlarga yetib bera
oladi, o'yinlarni ham maza qilib o'ynashingiz mumkin. O'yinni ko'rsata olmayman, chunki men o'yin o'ynamayman. O'yin uchun olmoqchi bo'lsangiz ham maza qilib ishlatishingiz mumkin. Agarda 60 fpslik ekran sizga xalaqit bermasa albatta. Software, ya'ni tizimga keladigan bo'lsak, tizimda bu smartfon iOS 18 da keladi. Siz bemalol keyingi 5 yil, kamida 5 yildan 7 yilgacha yangi update'larni qabul qilasiz. Ya'ni iOS 18, 19, 20 bo'lib ketaveradi 5 yildan 7 yilgacha. Kamida 5 yil bo'lmasa 7 yilgacha bu smartfonlarga yangilanish kelib turadi. Bu taraflama ham umuman muammo mavjud emas. Batareya quvvatiga keladigan bo'lsak, bu smartfon demak MagSafe da, ya'ni simsiz quvvatlashda 25 vattgacha, sim bilan quvvatlashda 45 vattgacha demak tezkor quvvatlashni qabul qila oladi. Albatta 45 vatt bu kam deyishingiz mumkin, lekin smartfon batareyasi uchun 45 vatt menimcha yetib ortadi, chunki bundan kattasi birozgina batareyani qiynab qo'yishi mumkin. Batareya hajmi esa 3561 mAh hisoblanadi. Albatta ko'pchilik aytishi mumkin, bu anchagina kichkina deb, lekin iPhone'lar juda ham yaxshi optimizatsiya qilinganligi uchun uning batareya quvvati juda ham ko'pga yetib beradi. Misol uchun mana taqqoslangan varianti mavjud. Aynan iPhone 16, bu yerda Apple'ning iPhone 16 Pro hamda Samsungning Galaxy S25 smartfonlaridan taqqoslangan 16-15 soat 42 minutgacha aralash ishlatganda zaryadi yetib bera olgan bo'lsa, 16 Pro 14 soat 17 minutgacha quvvati yetib bergan. S25 smartfon esa 13 soat 9 minutgacha. Ko'rib turganingizdek, bu iPhone ni sotib olib, batareyasidan sizga umuman muammo bo'lmaydi. Smartfon sizga bemalol 1 kun davomida yetib bera oladi. Albatta 1 kundan uzoqroq 2 kun yetib bermasligi mumkin, lekin 1 kun maza qilib ishlatishingiz mumkin. Agarda doimiy o'yin o'ynaydigan bo'lsangiz, albatta u batareya quvvatini anchagina tez tushirib yuborishi mumkin. Va eng asosiy jihati narxiga keladigan bo'lsak, aynan mana shu video olinayotgan vaqtda 17 aprel sanasiga ko'ra buning 8 ga 128, ya'ni 128 GB doimiy xotiraga ega bo'lganligini siz bozorlardan $770 ga topishingiz mumkin hamda email ichida bo'ladi. Bu anchagina to'g'ri, boshqa smartfonlar bilan taqqoslab ko'rsangiz qimmat narxda ko'rinishi mumkin, lekin iPhone'lar uchun hozirgi vaqtda bu juda ham yaxshi, chunki bu AQShning o'zida $800 dan sotiladi, hech qanaqa soliqlarsiz. Endi soliqlar qo'shilganda bu yana ham ko'payadi o'z aslida, lekin AQShdan ko'ra O'zbekistonda hozirgi vaqtga kelib anchagina arzonladi. Lekin o'sha endi chiqqan vaqtda oktyabr oylarida olaman desangiz, buni $900 dan arzonga sotib ola olmasligingiz. Hozir $770 ga anchagina yaxshi hisoblanadi. Xo'sh, puliga arziydimi? Ochig'ini aytganda, ha, arziydi deb hisoblayman, chunki buni sotib olsangiz ham keyinchalik sotayotgan vaqtingizga sizga normalniy, ya'ni yaxshigina pul qaytib keladi. Bundan tashqari siz buni ancha uzoq muddat davomida ishlatasiz hamda bu smartfon kimlar uchun deyiladigan bo'lsa, deyarli 90% odam uchun iPhone ga qiziqadigan barcha ishlatishi mumkin. Agarda siz o'yinlarni jinnisi bo'ladigan bo'lsangiz, mobilograf bo'lsangiz, balkim prolarga o'tishingiz kerak. Lekin odatiy holatda sizga smartfon kerak, doimiy ishlatish uchun, ba'zida o'yin o'ynash uchun, ba'zida rasm tushirish uchun, lekin siz hech qanaqa mobilograf emassiz, videograf emassiz yoki aytaylik doimiy anaqa o'yin o'ynaydigan streamer emasmisiz, unda prolar emas, aynan mana shu iPhone 16 ni o'zini sotib olsangiz sizga anchagina qulaylik keltiradi, chunki bu Pro Maxlardan ko'ra anchagina arzon hisoblanadi. O'zi umuman bu smartfon iPhone 16 Pro Max dan qanday farq qiladi deydigan bo'lsangiz, albatta kanalimizga a'zo bo'ling, chunki keyingi videomiz aynan mana shu iPhone 16 Pro Max hamda iPhone 16 ni bir-biriga taqqoslangan videosi bo'ladi. O'ylaymanki videomiz sizga yoqdi. Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimizga ko'rishguncha hozircha xayr, salomat bo'ling.